Dahshat MMA kanalining bugungi menyusida. UFC'da oxirgi payt juda ham ko'p mag'lub bo'layotgan Kevin Lee haydaldi. UFC afsonasi Jose Aldo CJ Dillashaw bilan jang qilmoqchi ekanligi haqida gapirdi. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Albatta, har kun sifatli va tezkor videolar bo'layotgan uchun bitta dahshat like bosing. Menga boshqasi kerak emas. Video AjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topovi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Past opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promo joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1,300,000 so'm beriladi. UFC yulduziga aylanayotgan Hamzat Chimayev og'ir vaznlarga tirishtiruv qilishni boshladi. Hamzat boshlanishda UFC sobiq chempioni va hozirda wrestling chempioni Brock Lesnarni jangga chaqirdi. Ya'ni ulardan biri oktagonni tark etmaguncha jang qilishga. Bundan tashqari Hamzat UFC sobiq chempioni va hozirda kommentator bo'lib ishlayotgan Daniel Cormierga ham kurash bo'yicha jang taklif qildi. Daniel Cormier bo'lsa bunga shunday javob berdi. Sen haqiqiy kurash jangini xohlamoqdamisan? Sen aqldan ozdingmi, Hamzat? Sen o'zingga ishonishni yaxshi ko'raman, ammo bu 10-0 meni foydamga, brat. Albatta, do'stlar, Hamzat hype oshib bormoqda, u haqiqatan ham kelajakda yangi Conor McGregorga aylansa kerak. Daniel Cormier bilan kurash jang keladigan bo'lsa, bu narsani tashkil qilish menimcha Hamzat Chimayev hype yana hype qo'shadi va albatta hamma uchun bu narsani ko'rish qiziqarli bo'ladi. Bundan tashqari Hamzat Chimayev endilikda bo'lsa real tarzda Colby Covingtonni jangga chaqirdi. Kellatda men bilan jang qil. Men seni yuragingni sug'urib olaman. Politsiyani chaqir, men seni orqangdan ketmoqdaman. Sen Amerikani taqdim etmaysan. Bu men Amerikani taqdim etmasam, qo'rqoqlikni taqdim etasan deb yozib qoldirdi Chimayev. Albatta, do'stlar, endilikda bu jang ertami kechmi bo'ladiganga o'xshaydi, chunki esilda bo'lsa Colby Covington bu jangga rozilik bergan, ya'ni haqiqatan ham Hamza Chimayev olovini o'chirib qo'yib, uni banitsaga ketqizaman deganda, endilikda bo'lsa Hamza Chimayev bunga fikr bildirdi va menimcha keyinchalik biz bu jangni ko'ramiz. Savol shundaki, UFC buni xohlaydimi yoki yo'qmi? Ikki jangchi buni xohlamoqda, menimcha muxlislar ham buni xohlamoqda. Albatta, do'stlar, siz ham xuddi shunday o'ylasangiz, bitta dahshat like bosing, qani qancha ekanimizni ko'ramiz. Payti bo'lsa UFC'den Kevin Lee haydaldi, uning menejeri gaplari. UFC Lee'ni haydab yuborishgani xafa qiladi. U yosh, iqtidorli, UFC'ni eng zo'rlar bilan jang qilgan. Mani fikrimcha UFC noto'g'ri qaror qabul qilishdi. Ammo ishoning, Lee karyerasida hali zo'r kunlar bo'ladi, deb aytibdi uning menejeri. Oxirgi 7 jangida Kevin Lee 5 marta mag'lub bo'lgan, ammo u yosh bo'lgani uchun haydar deb o'ylagandim. Albatta, do'stlar, bunga o'zingizlarning fikrlaringizni bildiringlar. UFC tomonidan Kevin Lee'ni haydash adolatli qaror bo'lganmi yoki siz uni UFC'da hali ko'rmoqchi edingizmi va kelajagi borligiga ishongan endingizmi? UFC afsonasi Jose Aldo bo'lsa, CJ Dillashaw bilan jangi haqida gapirib berdi. Aljamain Sterling travma olgan, qachon qaytishini bilmaymiz. Chunki Dillashaw bilan jang kelajakda bo'lishi mumkin. Biz CJ bilan qachon jang qilamiz, bilmaymiz. Hozir yoki kelajakda. Bu juda ham zo'r jang bo'lgan bo'lardi. UFCga muxlislarga ham, ya'ni hamma buni ko'rgan bo'lardi. Bu agar Sterling va Jan revanshi bitta kardida bo'lsa, men bu jangga tayyorman. Bizda Dillashaw bilan tarix bor. Shuning uchun bizni jangimizni qilish kerak, deb aytibdi Jose Aldo. Dillashaw hozir travmadan tuzalmoqda. Jose Aldo bo'lsa ushbu hafta Rob Font bilan jang o'tkazadi. CJ Dillashawga qarshi jangini ko'rgan bo'larmidingiz va ushbu hafta Rob Font ustidan g'alaba qozonadimi yoki yo'qmi? Bu haqda ham o'zingizning fikringizni bildiring. Do'stlar, bugun yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlar shulaydi. Agar yoqqan bo'lsa like bosinglar, yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglar. Qishning birinchi kuni bilan hammalarni tabriklayman. Qish mavsumiga ham kirib keldik.